Mening ismim Ibrahim Vazibinsa, yoshim 31da. Hozirgi kunda uy bekasiman, Fayzullayeva Kavsarni onasiman. Biz Kavsarni 1 yoshida eshitmasligini bildik. O'z tengqurlari qatorida til nuqsoni kamayib, gapirmayotganini bilib, lor shifokorlariga uchrashdik. Lor shifokorlari bizlarga zudlik bilan audiogramma qilishni tavsiya qilishdi. Biz pediatriyaga kelib, lor bo'limiga kelib biz Kavsarni audiogramma qildirganimizda bizda 2-3 daraja chiqqan. 2-3 darajada tavsiya qilishdi, darhol surdopedagog, sulqoy apparat bilan shug'ullanishimizni tavsiya qildi. Biz shu bilan 1 yil surdopedagogga borib yurganimizda surdopedagog ustozimiz bizlarga yana bir marta audiogramma qilishimizni tavsiya qilishdi, chunki Kavsarda eshitishi pasayib ketayotganini surdopedagog ustozimiz bilgandi. Keyin biz audiogramma qildirganimizda o'zi bolada 3-4 daraja chiqqan, bolada o'sish nimasi eshitmasligi o'sib borayotganini bildik. Biz undan keyin pediatriyaga kelganimizda kaxlar implantatsiya O'zbekistonga 2014-yil kirib kelayotganini bildik va bolalar qatorida, ko'p bolalar qatorida biz Kavsarni ochirtga qo'ydik. Kavsarni navbati 2015-yil 27-mart kuni Kavsar kaxlar implantatsiya operatsiya bo'ldi. Biz kaxlar implantatsiya operatsiyasidan keyin surdopedagogga muntazam shug'ullanishni boshladik. Bizning ustozimiz Temirova Shahnoza opa biz bilan shug'ullandi. Bosqichma-bosqich oldin bolani eshitish jarayonini o'rgatdi. Bola eshitishni o'rgatdi. Suvdi, mashinalarda, shovqinda, shamolda nimalarini bosqichma-bosqich o'rgatib bordi. Hayvonlar, uy hayvonlar o'qishlarni hammasini o'rgatib bordi. Uyda bu Kavsarni buvisi juda ham katta yordam berdi Kavsarga o'qishiga, surdopedagog uyga vazifalarini qilishiga Kavsarni buvisi yordam berdi. Kavsar 7 yoshida maktabga chiqdi. Maktabga chiqqan payti Kavsarni eshitmasligidan hech qanaqa o'qituvchi cho'chimadi, chunki Kavsar talabga javob beradigan bo'lib gapirib ketgan edi. Men suzishga qatnayman. Men suzishni juda ham yaxshi ko'raman. Menga mashqlar bajarish yoqadi. Biz suzishga Kavsarni o'zi qiziqib borgisi kelganligi sababli biz bordik. Kavsarga mumkinmasligini tushuntirdim, lekin qiziqish ortib borardi. Borgandik, suv murabbiysi bilan gaplashganimizda bir oy olib kelib ko'ring, mayli shug'ullanib ko'raman, agar qiynalmasa shug'ullanaman bolangiz bilan deb bizga maslahat berdi. Biz bir oy Kavsarni olib bordik, bir oydan keyin murabbiysi bizlarga Kavsar da juda ham qiziqish kuchli, uni eshitmasligi, suvni ichida eshitmasligi bu suzishiga to'sqinlik qila olmaydi, qiziqishi balandligi uchun dedi. Hozirgi kunda 2 yildan beri suzish to'garagiga qatnaydi. Hozirgi kunda tumanlar aro, shaharlar aro birinchi o'rinlarni olib kelmoqda. Kelajakda Xudo xolasa jahon chempionlari bo'lishini kutib qolamiz.